Bu obyektlar var, ya tekstler var. Bu qandaq masalalar bo'ldi deganda, ma funksiyamizni o'ngga yoki so'lga surish orqali mapi jinsdagi keyindagi rangimiz o'zgarishlar deb bog'liq bo'ldi. Menimcha men bu tez suratda ko'rsatib qo'yay. Keyingi soatimizda cho'qim bunimizni sizlar ishlab ko'rib boqinglar. Keyingi soatchi bo'lgan ahvolda men endi qatnoq darsni yo'llovchi bo'lgan ahvolda cho'qim bunimizni keyingi soat darsini ko'rishdan avval bir qatim ishlab baqsaq bo'ldi. Men buningki ishlash jarayonini keyingi soat darsining 5ida bir qatim ko'rsataman. Amal bo'lsa o'zinglar ishlab baqqan bo'lsa yaxshi. Masalan, mana 3 dan kiramiz. Masalan 2 3 bu jiqda emas. 3 dan kirgandan keyin endi bularning ismini bo'lsa oddiylashtirib, meninkini R qizlar. Meninkini G. Ishlar. Meninkini B. Kullar. Nima? Ko'klar. Nima qildim? Qandan keyin mana aldiq bo'lsa, labol orqali qizil, yeshil, ko'kda. Uyg'urcha bo'lsa, Uyg'ur xatini tanishtirsak, uni so'l qilsak, right to left bo'lsa Uyg'ur chiqmasa, Uyg'ur qilmay qolsa. Matraq ketlar. Qanday qilgan bo'lmay xat nusxasi. Meni font man bayat so'zlab o'tgan men yangidan qurvasak bo'ldi yoki bo'lmasa unda qurmaydi men desam men font tapa. Font degan ekan Uyg'urcha xat nusxasini o'zini UKG tuztom yoki alkatniki bestom orqali masalan UKG tuztom xat nusxasini ishlataman. Tushuning. Nozman ma'ni 3 ga ko'paytiriblar. 3 ko'paytgandan keyin ma'ni o'ziniki Ular to'g'rilab olgandan keyin ma'ni qizil. Bevas Uyg'urcha yozsam bo'laveradi. Ma'ni qizil, yeshil, ko'k deb yozsaqlar, bo'ldi. Bevas yakun qancha yozsak ham bo'ldi. Mana mayni qatib oldi. Menda biz kompyuterning suratida ta'sir qoldi, mana qizil. Bo'lsin qoldi. Da ma'nosi qizil. Ma'nosi bo'lsa yeshil. Ma bo'lsa ko'k. Endi bularningki menga qarasak min max tab qiymati bor. Har bir raqam qiymati 0 dan 2 ko'rishga bo'ldi. Shuning uchun men meningki min qiymati 0, max qiymatini 255 qildim. Ma'lum o'xshashlar min qiymati 0, max qiymatini 255 qildim. Ma'lum o'xshashlar min qiymatini 0, max qiymatini 255 qilib tashladim. Tashlab olgandan keyin ana biz har birisini chekkanda ma'ni keyinroq shuni o'zish kerak. Bu tas emasmi? Yezitli biray bo'ldi. Bu so'zlarni qilib baqqan bo'lsangiz yaxshi bo'ladi. Men yaxshisi men spray o'zimni qilib taqaman. Meniki bachelor. Bachelor men birini yezdirman, qog'ozni sinab taqaman. Undan color. Yerdan color. Color ninki yerdan from RGB. Undan R ninki birinchisi men qizillarni R ninki valuesi. Values degan kelgan navbatdagi qiymatni ko'rsatadi. Ikkinchisi bo'lsa drainingki valuesi. Uchinchisi bo'lsa B-ningki valuesi. Har bizni qo'shib mushtaymana kirvatsam bo'ldi. Buni o'zinglar daraq tushunib qo'yinglar, bayatni tushuntirib bo'lgan qiymatda. Masalan, men chekkan vaqtda mashta bo'lsin. Men chekkan vaqtda mashta bo'lsin. Men program ijro qilsam. Men ko'rib baqsam. Qarab, qizil rangninki ma'lum bir qiymat. Yeshil rang kirdi, ko'k rangning ma'lum bir qiymatda ayda o'zgargan. Ma'lum o'zgargan bo'ldi. Hozir ranglar tashkil qildi. Endi ma'lum qismlarni ko'rsatmayman. Mushichi ko'rsatsam bo'lar. Endi qog'im cho'qim uzanlar qilib qo'yinglar. Buni o'zi ancha tas emas. Biz programma qilganimizda programma o'ylasaqlar, buni programmamiz ham asal chiqdi. Butkul diqqatimizni jig'iblar. Bu narsalar intayin oson bo'lgan bo'ldi. Endi biz bunchalik oddiy narsalarni qilamisak keyin nurg'un ishlar bor, qilib bo'lmaydi. Cho'qim bo'lsa do'stlarningki, bir o'zi mustaqil qo'l silib
qilib beqishni umid qilaman. Ana buning yana bir iqtidori nima deganda, menda 3 ta tekst bor. Buning ismi birinchisi bo'lsa tekst 1, tekst 2, tekst box 3. Ana mana har birini o'z aytgan vaqtda mas qimmatlari miyaga chiqish kerak, chiqib turish kerak. Yoki bo'lsa bir şey mana bir qimmatlarni kirgizsam, darrov shu yerga o'tilish kerak. Masalan, men misolga bunday gapda, men uni dayvon sezmayman, bir ko'rsib qo'ying. Masalan, miyaga surdim. Surgan vaqtda mishada mushu navbatdagi qimmati miyaga chiqish kerak. Mana men miyaga surgan bo'lsam, bu qimmat miyaga chiqish kerak. Mana men miyaga surgan bo'lsam, miyaga surgan bo'lsam, misha qimmat chiqish kerak. Yoki bo'lsa misha misolga men manga 50 deb yozgan bo'lsam, darrov 50 degan nuqtani o'ziga o'tilish kerak. Demak, mushunda iqtidorni o'zini hozirlab bir ko'rib qilib qo'ygan. Yaman asan, buni qilib ko'rib olsangiz, bu sizlarga qo'yilgan bir topshiriq bo'ldi. Qilgan bir topshiriq bo'lgan. Bu yerda alohida diqqat qilgan nuqta bu yerda relation ro'han qilish to'g'ri keldi. Masalan, biz ma'ni birinchi so'zni bt text degan bo'lsak, men ma'ni b degan bo'lsam, men masalan bt text degan bo'lsam, ma'ni b degan bo'lsam, b ning valyusi to string. Men cho'qim zifuga aylantirmay turib, men bt ning tekstni chiqarmayman. Shunga shunday diqqat qilaman. Yana bir bo'lsa, ana meyadagi yozgan xatning o'zida ma'ni qimmati aylanishni qanday qilmaydi deganda, cho'qim buni men relation aylanish to'gri keldi. Relation aylantirganda meyada bir funksiya bor, ana convert to int o'tishga. Demak, ma'ruf buni int deb aylantirgandan keyin, ya'ni ma'lum mazmun bo'lsa, odatda ma'ni buni ko'rsatadi. Mouse rt. Misha yozgan xatning o'zini men int ga aylantirib, ana ma'ni qimmati beraman. Shu ham darhol men o'tkildi. Zamon men daymasini yezib bermayman deb, endi yezib birdan bo'ldim. Bo'pti. Endi bir narsani yezib beraman. Men kelgandan keyin ma'ni men rt deb olay. Na write text deb oldim. rt. Ana ma'ni chekkanda manda yasam bo'lmaydi demakchi. Sana hozir rt ninki teksti tam r ninki valyusi. Biz VB da manda yazsak bo'ladi. VB'nin o'zida relation ancha kari bo'lmagan bir erkin programlash tilidan iboratdi. Uni da manda yazsam bo'ladi, lekin VB 98-yil chiqqan, hozir bu asosan amaldan qoldi. Uni hozir yangi chiqqan program tilining hammasi bo'lsa xatoliklar intayin sodir bo'lishi oz bo'lgan bir xil, yaxshi bo'lgan program tillardan iborat. Ana bu yerda hali qaragan bo'lsak, bu yerdan rt text r values ma r value degani son, ma bo'lsa zifoyna xat. Endi sonning o'zi xatga maskanmay qoldi. Shundan darhol ijro qilishni avval xato qilib berdim. Xato qilib berdim. For deb chekkaning xatolik sababi int ni o'zini string o'z int aylantiramadi. Shu sababdan qanday qilaman deganim yerga convert to int o'tishga. Buni men int relation o'zga aylantirman. Aylantirib o'tgandan keyin ana men program ijro qilsam. Dadam yerda yana mana bir to string qilib qatdim. To string o'zi aylantiribdi. Ana men program ijro qilgandan keyin mana yerningki valyusi mana teksti. Values o'qibdi. Mana values to string mana aylantirishni zarurati yo'q. Mana qimmat aylantirishni. Mana qilaman. Ana program ijro qilgandan keyin qara, mana navbat qimmat chiqdi. Mevasi 855 bo'ldi. Ana, mana chiqqan. Ana men yazsam mana shu holatga o'zgarsin deyish uchun ana maniki change va yozganda hamda r ninki valyusi mau sonliq qimmat. R ning valyusi mau sonliq qimmat. Hamda r kirdig'ini bo'lsa zifo. Shunga buni men sonliq qimmat qilishim kerak. Unda convert to int o'tishga. Hamda r ninki text orqali buni sangalandimsam bu normal bo'lmaydi. Endi ijro qilsak. Misalga men ra'ning qimmatini bilaman. 112. Qisam yerga w degan xat kirib qoldi men, cho'qim diqqat qilaylik. Biz oldimizda cho'qim san kirgizish degan bilamiz. Hozir men bir tal w ortiq kirib qo'ygachqa men xato qilib qoldim. Nosni ijro qilgandan keyin misalga men 112 edi. Qarang, darhol menga yetib keldi. Mana darhol kelgan bo'ldi. Unda da biz meyadan buning shirjansini ma'no yeni bir shirjans bor, change deb. Scroll yozda uni o'zgargan deb change deb birsi bor. Maniki agar
scroll shijinsi size change mana shoshing size o'zgarishsiz bergan vaqtlar edi. Size change o'ziga erninki ma'ni o'zini men buni yozib mana ikkisini yozibdi. Kelgandan keyin bunda cheksamma o'zgarishsiz berdi. Yakos men ketman masalan 240 de. Darallarninki o'zgarishi 246 ni o'zgargan bo'ldi. Bunda da miyada biz men misol o'zim men sizga ishlatmanda biz ham ishlab berdim. Boz qolgan to'liqlab puxta cho'qim ishlab bakib bilmagan narsa olsa men so'rsanlar. Ana bundan keyingi buni ko'rib boqaylik. Anda background image Beijing 图片 keyin rasmga anda background image live Beijing 图片ninki 设置 qilish alt deb tahran misol ko'rsatgan. Sen keyin rasmga kirish. Yani biz endi yana bir jetdan buni quraylik. Keyin rasmga kirish. Bu background image. Bunun keyin rasmga kirganda biz VB degan picture deb bilgan. Ana buniki background image deb bir xoslig'i bor. Background image ni o'zidan meyani chekkandan keyin meyani rasmi ikki xil bor. Birisi Ziyonga kirish. Bu degani ma'lum bir hujjatdan bevosita kirish. Ana meyada endi bo'lsa Xiaomu Ziyon dedi. Xiaomu Ziyon deganda barliq rasmlar bo'lsa Xiaomu bilan birga mangdi. Ana mapen diz yana qilib qolsam shu kompyuter o'zida qoldi. Shuni taklifini Xiaomu Ziyon bo'yicha kirsam bo'ldi. To'g'ri deganda kirgandan keyin men rasmdan bir page tanlab. Men C diska Windows ayaqimsa bizningki Tubioni o'zina kiraylik. Masalan Y. Men yerdan masalan logo mana kirdim. Altashnada. Agar zamanda qara, more equalda bu hamma to'liqdan cho'ng'aysam, tan cho'ng'lab kichilakni minatchiga tarilib, masalan bu takrorlanib chiqqan bo'ldi. Mana bejisi qarsam bir xil takrorlanib chiqqan bo'ldi. Ondan bu takrorlanmasin. Takrorlash oltin tashish uchun qanday qilmaydiganda background image layout deb bir qasıq bor. Buni men title biz takrorlansin. Center qilsam, qara, o'ttirib to'g'rilandi. Mayli men qancha cho'ng'aytay kichiklay, rasm o'ttirib saqlandi. O'ttirib saqlandi. Rasm asl cho'ng'lik bo'yicha o'ttirib saqlandi. Bu asl cho'ng'lik bo'yicha kirish. Bunun boshqani meyadan ham rasmni o'zini meyada search tabirsi bor. Bu deganda ko'zakning cho'ng kichlik asosan rasmning o'zini o'zgartish. Cho'ng bo'lsa rasmni masal cho'ngaytirish, kichik bo'lsa rasmni kichikirtish mana. Ma'lumot bo'ladi. Mana kirish masalan biz chiroyli profilchilar yasagan vaqtda odatda ko'zakni cho'ngaytirsak, ishidagi rasmlarni tan cho'ngaytirsan ishlasın deyish uchun mushuk usuldan foydalansakmi yana bo'ladi. Bundan boshqa buni asli qaragan bo'lsa qana zoom deb birisi bor. Zoom degani hamda bu hamda bayon qismi bo'lsa, ma tan nisbatda cho'ngaytadi. Mana asl nisbatni buzib qo'ymaydi. Qarama, tan nisbatda. Bayon qismi tan nisbatda emas, ma tan qismi farqi bor. Bayon qismi, masalan, switch degan o'zi bo'lsa, bu tan nisbatda bo'lmaydi. Masalan, mana o'zi switchsa. Agar men buniki egizligini qisqa qilsam, bu yaso bo'ladi. Egizlikcha aytdim. Mana yaso bo'lib ketdi mana. Bu tan nisbat bo'lmaydi. Zoom degani bo'lsa tan nisbatni o'zi bo'lib o'shga ko'rsak qildim. Da more equalda buniki men center talab qilib turaman. Ana buni biz meyani tanishishni bildik emas. Ana biz program orqali tanishish bir qadar muhim bo'lgan bo'ldi. Misol qanday deganda men bir kuni chekkan, men bir kuni chekib, men bir rasm orqali men programmamning kerak rasmini o'zgartmoqchi, kunni boshqa vaqtda. Demak, bu orqali ko'rib boqaylik. Buning uchun endi komand bir kuni chekkan vaqtda thisninki background image ta image deb turishadi. Image ninki forum file deb bor. Forum file. Andan meyag bo'lsa, men akirmoqchi bo'lgan rasmni adresini yozsam bo'ladi. Misolga men bu yerdan C fanniki ma'lum bir rasmni o'zini akirmoqchi bo'lib qolsam. Andan men bu yerdan adres so'yib o'ynaganda adresni bilish uchun men ochdim. Men to'piyan deganda men bu rasmni akirmoqchi. Undan men adres chiqdi. Bu adresimizni fuchiqqandan keyin men ma'lumotni o'ziga qanday qilaman adres. Anda C jigini o'zida bo'lsa, C o'zida bo'lsa,
yanto belgisining alayida rol buldu. Biz buni join info deymiz. Hani adresning yanto belgisi bor. Shunga dastlabki adresga kirgan mana xato berishdi turdi. Shunga har bir adresni men ikki tal qilib qilsam xato o'zaymaydi. Cho'qim ikki tal qilib qilishim kerak. Bu sitli sejingni paqqallar bosmani biladi. Bu join info aylantirish. Ijro qanday ekan, ijro qilib qo'ygandan keyin ma'qullikni bir chekkandan keyin qarab, rasmni o'zaygan bo'ldi. Rasmga kirishni bari. Bu bir nokta. Resme kirgandan bu jumladan foydalanganligimizni qo'layli. Endi tuyxa qonun foydalanib rasmga kirish. Taka tuyxa qonun foydalanib rasmga kirish. Ana men mau kunkin chekkan vaqtda taka tuyxa qonun birsi ochilsin. Hamda taka tuyxa qonun ochilsa, rasm talab qilsam, shu rasmni o'zini, qarasini talab qilsam, shu rasmni chiqish lozim bo'lib qolsa, tuyxa qonun degandan miyada qaragan bo'lsa, open dialog. Open dialogni o'zini men qisqartib buni OPD deb qo'yay. Open dialog. Ana ma'qullikni chekkanda OPD open. Yani show dialog. Show dialog dizim. Show dialog. Cho'qim men tirnoq orqali fash etgan cho'qim keyin tirnoq qo'yishim kerak. Hamda biz mana open dialog orqali men hujjatninki tuyqa qancha olgandan keyin hamda men hujjat ismini men bir zuf saqlayman. String. Sen pick deb olib mana OPD ninki file name hujjatninki nomini men mega file name bu bo'lsa shu şey. Endi qanday vaqtda tirnoq ishlatamiz, qanday vaqtda tirnoq ishlatmaymiz degan masala to'g'riligini deb biray. Men bir chekit to'g'andan keyin ma'ni bilan ko'ringlarga 3 ta siziq bor, ma'ni belgi. Bu bo'lsa fan ko'rsatib, VB-da mushta nasbati. Bu narsaga cho'qim men bundan ishlatib qolsam, bunga cho'qim ma'ni tirnoq ishlatishim kerak. Masalan, yerdan show dialog mana. Endi qanday vaqt shu uchun bo'ldi deganda qo'llan deb ta'na so'rtva. Buning endi biz tirnoq ishlatmaymiz. Tirnoq ishlatmay, ana buni bevosita qo'llansak ham bo'ldi. Yoki keyin buni san yuz bo'lsa, san shusini ep turib qo'llansak ham bo'laveradi. Undan so'ng pk orqali men buni adresni saqlab oldim. Adres saqlab olgandan keyin bayon usul bo'yicha masalan, this linki background image. Tan image from file. Image from file pick. Men saqlab adresni o'zini yozdim. Andan program ijro qilgandan keyin taka ana men hujjat baya masalan men topian degan turdan o'zim xohlagan rasmni o'zim tanlab makriga bo'ldi. Buni o'zim javob ko'ra boqayli. Endi biz sizlarga yana bir topshiriqdan birini qo'yamiz hozir. Topshiriqdan birini birma imkon bo'lsa shuni o'zim ishlab boqayli. Ma'ni keyingi soat so'zlab birma men bir topshiriq bor. Bu topshiriqning qiyinlik darajasi bayon topshiriq qaraganda sal qiyinroq. Buni asosliq qildigan ishni nima deganda mega label content yaqishim ketdim. Emas. Label content emas. Andan kunukdan tiyancha rasm qo'sh uyg'urcha saqam bo'laverdi. Men tezroq bo'lish uchun qancha chizib qo'ydim. Uyg'urcha saqam bo'laverdi. Tiyancha to'pian, yi chu to'pian, chin chu to'pian, karsho zantin degan narsa bor. Andan tiyancha to'pian degan chekkan vaqtda ko'p hujjat tanlangan ko'zdan kechildi. Bu yerdan biz lozim bo'lgan chiqaroq hujjatni tanlab olgandan keyin bu hamma hujjatlar men ichiga radlik kirdi. Netin tozamish kirdi. Kirgandan keyin men tanlab olganimni yi chu to'pian qilsam, buni o'zi cho'qim o'chib ketish kerak. Chin chu to'pian qilsam, barliqni o'chib ketish kerak. Endi karshi degan chekkanda ustidan asta qarab tartib bo'yicha rasmni o'zi rasmning keyin to'pian o'zi almishib turish kerak. Almishib chiqib turish kerak. Zantin qisam darhol to'xtatish kerak. Mushit jarayonni cho'qim amalga oshirish kerak. Buningga endi bir qism diqqat qilgan nuqtalarni men ko'rsatib qo'yman. Hujjatni vanyan yo'qolganini ko'p talayg'an qilish uchun cho'qim multi select xasini tushunib qilishim kerak. Masalan, hozir men hujjatni bo'lsa tanlash ahvoli hozir. Men buni ko'p talayg'an qilish uchun qanday qilaman deganda multi select cho'qim tushunib qilsam ko'p tanlash maqsadiyatga bo'ldi. Bir vaqtda jiq hujjat tanlag'ili bo'ldi degandek. Endi ko'p ijro qilib bo'lgandan keyin mau jumla orqali jumla oladi deyapman. Bu jumla orqali qanday qilamiz deganda men tanlab olgan ko'p hujjatlarningki hammani list birga tenja qila olamiz. Men show up orqali ishlashgandan keyin for function orqali nolingizdan nechta hujjat tanlab olgan bo'lsam, ne tanlab olgan hujjatning uzunligicha, umumiy sonigacha bu oraliqda buni o'zining list buni o'ziga tenja qilaman. Ana label qondagi bu muhim nuqtalar birinchisi mana. Ikkinchi muhim nuqta bo'lsa nima deganda shamoniki tenja shanchu chingchu miqdorni qilaman. Tenja mana shu. Muhim alqi so'zdan deb berdim. Tenjani o'zi mana shu buni biz burun ko'rgan. Andan shanchuni o'zi mana shu. Shanchuni o'zida miya keladi.
Şançımız bo'lsa avval tanlanganmi, tanlanmaganmi qarayman. Minus 1 bo'ldi degan gap tanlama degan. Tanlamagan vaqtda yo'qolgan bir chiqib siz taqa 3 emas bo'lgan turni tanlamadingiz, program haqida ijro olmaydi. Ana me'yor bo'lsa, andan buni biz tanlaganimizni o'chirish, remove at, tanlamagan turni o'chirish. Eng oxirida last birninki aytmat scalar. Bu degani barliq shomni o'chirishdan iborat buyruqlar. Bunday emasmi men yozib qo'ydim. Buni men keyingi soat darsdan avval mushim misolni bir qatim ishlab o'tgandan keyin aning keyindan yangi dars boshlayman. Ikkinchi qatimli darsimizda. Sizlar ham men bu darsni avat bo'lgan ikkinchi qatimli darsi bo'lsa, imkon qadar do'stlarningki mushni o'zi mustaqil qancha qila olmaydi. Mushni faollik o'zi mustaqil bir qatim qilib baqsa, o'zi mustaqil qilgan narsa bo'lsa, intayin chin o'rnab turadi. Oson bo'ladi, tushunib ketalaydi. Endi timer qo'ygandan mana kirma. Yana soatdan mana kirma. Soatning o'ziga to'yt emas. Bu demak rol bo'lsa, less birninki select indeksi nang o'zi mana chiqqanda demak men tanlab olgan vaqtda eng oxirgi tanlab qolgan vaqtda birinchisi qaytib ketish kerak. Demak shu holatda anglashib oladi. Ammo boshqa bu misolni o'zini cho'qim bir qatim qilib baqsanglar, undan keyin menda yana bir misol bor. Ana men misol qaraganda sal tasbih qilgandek. Men misolni sizlarga topshiriq beray. Lekin men misolni o'zim ishlab beray. Tez sur'at o'zim ishlab beray. Unda bo'lsa, Dong Tayqinga Tupian Beijing deydi. Yani Xinjiang. Bunun için men rasmlarning adresini o'zini saqlash uchun bir dona label qonun bilan kiray. Buni men bir necha kunga kiray. Birinchisi bo'lsa Tianjia Tupian bo'lsin. Ikkinchisi bo'lsa Yichu Tupian bo'lsin. Üçüncüsü bo'lsa Qingchu Tupian bo'lsin. Mao bo'lsa Kaishi almishni boshlaydi. Mao bo'lsa Zanting bo'lsin. Bunu almışını kontrol qilish uchun bunaqaroq qilay rasmni bilib olish uchun. Uni kontrol qilish uchun soatni bilan kirishim kerak. Anada gung joyidan mayadan timer. Mayada so'yib joyidan timerdan bilan kerak. Timer. Buna intervalni 20 sekund bir qatam o'rnatsin. 500 kurtar. Dastlabki navbatda false. Ana men caching chekkanda bu true bo'lish kerak. Caching chekkanda timer birninki ni bo'lnozi bu menish kerak. Shuning uchun buni qildim true. Webiniki o'xshash. Keyin chekdik tashkilda. Chiqtas emas. Ana Zanting chekkanda timer birninki ni bo'lnozi ma'noda false. Buni to'xtatishim kerak. Endi gap ana Tianjia Tupian degani men cho'qim rasmlarni tanlab kirishim kerak. Bunun için Tuyuxan Konjachidan medan file open file dialog ma lazım bo'ldi. Biz keyin hamma bu ishni nurg'un qurolni hammasi jetdan ko'ramiz. Hali biz lazım bo'lgan oldin ko'rib maqdik. Buni OPD deb qo'ying. Kichik harfda OPD deb qo'ying. Undan Tianjia. Buni boshqa OPD ko'pincha tillaygan qilish uchun OPD ni o'zini mult select Trickle Tianjia checkanda OPD show dialog
Endi bunu açqandan keyin buni ko'p tilga bo'ldi. Buning files deb bir to'plam bo'ldi. To'planmas barliq hujjatlar xotirlangan bo'ldi. Shunga men yerda for shuni qilib for int x tang 0 dan x kichik yoki tang opd ninki files file names ninki length minus 1 gacha. Demak 0-dan eng oxirigacha shuni ham bilish kerak. Nada x jaja. Haqiqatda birdan qo'shilib maqda. Undan last birninki items shamusi adat. Shamusiga tenja bo'ldi. Tenja bo'lgan nima tenja bo'ldi? Shunga hujjat nom tenja bo'lishi kerak. opd. opd ninki file names ninki x'ingisini o'zi bunga tenja bo'lsin. deb yozamiz. Bu tenja qilish bo'lgan bo'ldi. Masalan, program ijro qilgandan keyin ma'lum chekkandan keyin rasm bormanda, masalan, to'pian deb tanladim. Masalan, mana buni tanlamoqchi. Tak, hagamiz kirgan, qarab, tanlash kirgan bo'ldi. Endi kirganman mushu chekkan vaqtda mushu chekkan rasmni o'zi miyaga chiqish kerak. Endi buni boshqa o'chirgan majichu tanlig'ini o'chish kerak. Yichuni chekkanda agar men tanlamagan bo'lsam, last box birninki selected index tanlash indeksi -1 bo'lsa biz tanlamaganni ko'rsatgan bo'ldi. Tanlamay turib biz hisoblasak yuqoridan bir chiqsin. Message box degan show 必须先选择 Uyg'urcha sağlam bo'ldi. Uyg'ur tuzimiz yozilaydi. 必须先选择 avval cho'qim tanlashing kerak. Ana programning oxiriga ijro bo'lmaydi. O'tiring. Program qaytib ketdi. Endi bu o'tib ketdi deganlik bu tanlandi endi. Oxiriga ijro bo'ldi. Buniki remove at. Remove birninki remove last birninki items aytmasniki remove at. Manchingisini o'chirmaydi. Tanlavog'ini o'chirish kerak. Unda last box birninki selected indexni o'zini o'chasin. Indexni o'chasin. Bu o'chirish bo'lgan bo'ldi. Hamda biz change deganda butkul mazmun o'chirish kerak. Unda last birninki items bu fanfas pakasan. Clear deb bir fanfas pa. Hammani tozalasin dedim. Endi biz qonun keldik deganda man chekkanda. Endi ma'o chekilgan vaqt, o'zgargan vaqtda endi thisninki background image. Tam bo'lsa imagesninki from file. Bo'lsa last box birninki selected itemninki toString. Biz buni bayatdami bir qatim ko'rgan, ha? Buni qayerda ko'rgan bu funksiya sonida satda bir qatim ko'rgan. Endi majra qilsam. Indiraq baqay. Men men tanlagandan keyin men rasmdan tanladim. Ko'ring. Men qancha cheksam, ochilsam keyin olmishdi. Chiqdi-ku? Endi masalan, men o'chirmoqchi bo'lsam, yichu men xato qilib Navasmiyadan meyda, yana bir xato qilib berganlik sabab nima deganda, meniki shu turning o'zi hatto yo'q bo'lib qolibdi. Men tanlagandan keyin aninkini bo'lsin degan turni yozsam bo'ldi ekan. Men meyda meni to'xtatgandan keyin unda o'z meyda selected change. Mesela mani o'chirib aytganni moderalar o'chib ketgan vaqtda ma'o turning o'zi yo'q bo'lib qoldi. Shunga men agar shu turning o'zi bo'lmay qolib qolsa, o'chib ketgandan keyin keyingi turni o'zi tanlansin. Men o'chib ketgandan keyin try next cheese bitta. Navbag'anda xato o'zgarmaydi. Majra qanday kim? Mega cat. Hamma o'chib ketdi, buni masalan tenja.
uchratdik. Endi biz bu yerda cache degan chekkanda tartib bo'yicha almashma track degan nima slash degan agar xatolik qilib bersa e'tibor qilmasin degan. Mana shuni chunki uchratgandan keyin bu uchur yo'qolib qoldi, shu xato qilib berganlik tufayli unda bo'ldi. Xato e'tibor qilmasin degan ma'noda. Endi bu yerda cache degan chekkanda bu davom olinish kerak. Endi bu cache degan timer ma'notda. Timer o'zganda bu almashmanish kerak. Bunda buni qanday deymiz deganda agar tartib bo'yicha men last indexni tanlashni o'zgartirmoq kerak. Biringiz undan keyin ikkinchisi tanlab, uchinchi tanlab kerak. Shu an last birninki selected indexni o'zi. Selected index o'zi cho'ng yoki tang last birninki last boxning umum soni arithmetic count eng oxirgi shamusga berib qolsa eng oxirgi shamusni o'ziga berib qilib qolsa darhalla birinchi shamu qaytib ketsin. Selected index o'zi tang 0 qo'ydi. Endi oxirgi ishlamsin. Shana qaytib ketsin. Bo'lmasa davomli selected indeksga birdan qo'shib mangadi. Nasıl anlık göre bakay. Nima cache'si. Tartib bo'yicha har 20 sekundda bir qatlam bir bajarishmanlashib, yana bir boshdan ma'lumotlanishmoq. Santingsam to'xtaydi. Cache'si kaga yani davomli harakat qilmoq. Ondan sonra bu misalning vaqt munosabati bilan bugun biz mushuncha ko'raylik. Bu misalning ishlash jarayoni boyatda men suratga berdim. Mushunday har bir bosqichlarini cho'qim puxta egallab boqqach, keyingi misol yana mayarga mau misalning o'zini cho'qim bir ko'rib boqsaq, yana mayar bir turlik mazmunlar bor, mayar bir turlik mazmunlar bor. Men mayardan hamma turini tanlagandan keyin mau kun cheksam tanlagan turning hammasi miyaga o'tkildi. May yo'qolib ketmaydi aslida, desa miyaga o'tkildi. O'tkilgandan keyin navadamda miyaga o'tkilib bo'lgan bo'lsa, motor o'tkilib bo'lgan bo'lsa, daralla bu turlar tanlab bo'lgan qaytalash bo'lmaydi degan fikrlar chiqdi. Ya'ni biz mayada biz qaysi turini tanlab olgan bo'lsam, mana cheksak shu tur miyaga o'tkilish kerak. Agar o'tkilib bo'lgan bo'lsa, o'tkilmaydi yoki bu o'tkilib bo'lgan turlar chiqdi. Ana mau tur, masalan, men quruq men bitlay toza o'tish uchun men bir cheksam bitlay tozalab ketish kerak. Men cheksam men qon tanlab olsam shu tur o'chib ketish kerak. Mushuning o'zini tuvan tarafdan bo'yicha chiqib boqamiz. Ana chunfu o'shanza. Masalan, men programlash maxsus darsi Java degan tanlab bo'lgan bo'lsam, yana qayta tanlayolmasligim kerak. Tanlab bo'lgan deb chiqish kerak. Bundan boshqa avval tanlangandan yutilish kerak. Tanlanmamas cho'qim tanlashing kerak, ya'ni o'zga bir tegishli jumla chiqish kerak. Ya'ni mushu bo'yicha bo'lsa, bir astoydil bir qatim qilib bilingan narsani so'rasa bo'ldi. Ana hozir bugungi darsimiz ham bo'ldi. Darsimizni mishagicha bo'ldi. Altashlar kompyuter bilash markazi kompyuter kasbi bo'yicha davomli o'quvchi qabul qilamiz. Mayli kompyuterning qaysi kasb bo'lsin, talabga yasash bo'lsin yoki masalan maxsus program sektor bo'lsin, biz tarbiyalashib boramiz. Bunda ikki xil tarbiyalash usulimiz bor. Birisi bo'lsa markazimizda o'qish. Markazimizda o'qigan vaqtda menimi texmi yaxshi bo'lgan bo'ldi. Imkoniyat bo'lsa markazimizga kelsak, texmi yaxshi bo'ldi. Endi markazimizga kelish imkoniyat bo'lmadi. O'rin ham makon cheklimisi bo'qalar tufayli vaqt turda o'qishni tanlasak bo'ldi. Turda o'qigan vaqtda biz shu so'zlangan darslarimizni misollar bo'yicha suratli holda sizga avatib beramiz. Buning biz muvaffaq haq topshirgandan keyin bizning bu mulozimatimizdan bahramand bo'la olasiz. Bo'ldi, do'stlar, shu darsimizni puxta bir qatim bir egallab baqsaq, keyingi soat darsimizda ko'rishaylik. Xayr bo'lsin.